السلام عليكم قناة ماز مخلصلارا. جسماني تربية بلان شغلانش تنانا چين اخترش بلان برگه عقلي قابليتلارنا خام چرخلاش ممكن. كندالك عالملار خملادارلك وقت ده جسماني تربية بلان شغلانش و اونين تغلجك بالا مية فعاليتك تاثرنا ارگانب چقشته. Tadqiqotda ikki guruh homiladorlar ishtirok etdi. Birinchi guruh faol jismoniy mashqlar bilan shug'ullangan bo'lsa, ikkinchi guruh mashqlarga kelmadi. Mashg'ulotlar haftada 3 marta 20 daqiqadan o'tkazilib, yurak-qon tomir tizimini mustahkamlashga qaratilgan edi. Chaqaloqlar dunyoga kelgach, ularda o'tkazilgan bosh miya ensefalogrammasi tahlili ikki guruhda ikki xil natija ko'rsatdi. Mashq bilan shug'ullangan onalarning bolalari miyasi rivojlanishi narigi guruhnikiga qaraganda ancha jadal ekani aniqlandi. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va izoh qoldiring. Salomat bo'ling.